Maktabimizda qabul jarayonlari Vazirlar Mahkamasining 27-may 2023-yildagi 214-son qarori asosida amalga oshiriladi. Maktabimizga 4-sinfni yakunlagan o'quvchilar 5-sinfdan aniq fanlar yo'nalishiga, 6-sinfni yakunlagan o'quvchilar 7-sinfdan tabiiy fanlar yo'nalishiga imtihon asosida o'qishga qabul qilinadi. Aniq fanlarda qabulda o'quvchilar ingliz tili va matematika fanlaridan imtihon topshirishadi. Tabiiy fanlarda esa o'quvchilar tabiiy fan va ingliz tilidan imtihon asosida o'qishga qabul qilinadi. bitta fan to'garagi joriy etilgan bo'lib, shundan 2tasi ijodiy to'garak hisoblanadi va 4tasi sport to'garaklari hisoblanadi. O'quvchilarimiz mavjud sharoitdan juda ham unumli foydalangan holda axborot texnologiyalari, sun'iy intellekt bilan ishlash, robototexnika sohasini aynan o'z ustlaridan mustaqil ishlash orqali mana shu fan to'garaklarida ustozlardan olgan bilimlardan foydalanib yaxshi natijalarni qayd etishmoqda. Men bu maktabda 3 yildan beri o'qib kelyapman. Shu 3 yil mobaynida menda kimyo fanidan A darajadagi milliy sertifikat, biologiya fanidan ham A darajadagi va ona tili fanidan B darajadagi milliy sertifikat egasiman. Bu natijalarga erishishimda shu maktab o'qituvchilarining mehnatlari juda katta. Bizga yaratib berilayotgan shunday sharoitlardan to'g'ri foydalanilsa, albatta har bir inson kelajakdagi o'z orzusiga erishadi. Dört yüz 451 nafar o'quvchining 108 nafari turli darajadagi 120 ta milliy va xalqaro sertifikatlarga ega. Kimyo fanidan A+, biologiya fanidan B+ va ona tili fanidan C darajadagi milliy sertifikatlarni qo'lga kiritganman. Hamda Turin International University universitetidan xorijiy davlatga 100% grant qo'lga kiritganman. Biz kelajakda hozirda bizdagi mavjud imkoniyatlardan foydalanib, mamlakatimiz ravnaqi uchun o'z hissamizni qo'shamiz. Shu maktabda boshlang'ich sinfdan matematikani yaxshi o'zlashtirgan o'quvchi hamma fanni yaxshi o'zlashtiradi va kasbni ham yaxshi o'zlashtiradi. Matematikaning asosiy vazifasi balkim o'sha sinus kosinuslar kundalik hayotda kerak emasdir, lekin uni asosiy vazifasi matematikaning insonni fikrlashga o'rgatadi. Ya'ni bizni miyamizni ishlatishni o'rgatadi. 45 nafar o'qituvchining 36 nafarida to'la xalqaro va milliy sertifikatlar mavjud. Hello, my name is Madina and I am student of 801. Mening ismim Madina. Kosonsoy tuman ixtisoslashtirilgan maktabining 801 sinf o'quvchisiman. Hozirda sinfimizning 23 ta o'quvchisi mavjud va joriy yilda 23 nafar CFR va IELTS'lardan sertifikatni qo'lga kiritdik. Bunga avvalo muhtaram prezidentimizning yoshlar uchun yaratib berayotgan shart-sharoitlar bizning mana shu ulkan zafarlarga erishayotganimizda o'z ahamiyatiga ega deb o'ylayman. Kosonsoy tuman ixtisoslashtirilgan maktabi 672 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirda 451 nafar o'quvchilar tahsil olmoqdalar. Mana shu maktabda tahsil olyapman va bu yillar mobaynida kimyo, biologiya, ona tili va ingliz tili fanlaridan turli xil darajadagi milliy xalqaro sertifikatlarga egaman. Bunday natijalarga erishishimda Prezidentimiz tomonidan yaratib berilayotgan shunday imkoniyatlar va ustozlarimning berayotgan bilimlari menga juda ham katta yordam berdi. Prezidentimiz yoshlarga bildirgan ishonchlarini oqlash uchun, ya'ni
3-chi renessans foydavor bo'lish uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Bunga bilmamiz ham imkoniyatimiz ham yetadi. Tengdoshlarimga beradigan maslahatim shuki, mana shu yaratib berilayotgan barcha shart-sharoitlardan oqilona foydalansangiz, albatta kelajakda yetuk shaxs bo'lib yetishasiz.